Suhrob aytgan joyga boryapman. Yaxshi joy degandi. Boraylikchi, ko'ramiz. Ha, juda yaxshi joy ekan, aytganidek. Лодка ni damlab ishga kirishamiz. Turgandan foyda yo'q. Лодка ga o'tirishdan oldin albatta baliqlarni sovuq qilib olish kerak. Qani, ovni boshladik. Bismillah. Mashalloh. Trofey bo'lmasa ham chiqishni boshladi. Nasiba. Joyga gap bo'lishim emas. Qanaqa baliq borligi yaratganga ayon. Ko'raylikchi. Ha, jonidan. Katta baliq ekan. Dahshat. Dahshat! Qarmog'im dosh bera olmadi. Подсак ni olib kel, dohri. Yaratganga shukr. 6 kilo 800 ekan. Juda zo'r trofey. Onasini emsin. Amallashdi adrenalin. Oyoq qo'llarim qaltirab ketyapti. Ura! Baribir trofey trofeyda. Rizq nasib albatta yaratgandan. Братан, ov baroridan keldimi? Aytgan joyimga bordingizmi? Alo. Suhrob братишка, jekni urib qo'ydim. Aka, Qanday baliq ushladingiz? Mana bu katta baliq. Hozir qayerdasiz? Ko'l bo'yidaman, doktor. Aytgan joydan olding? Ha, aynan o'sha. 6 kilo 800 lik trofey oldim. O'xtom nasosning yonida.